Ahmet aka, assalomu alaykum. Yaxshi misiz? Qandaysiz? Xush kelibsiz, qimizga xush kelibsiz aka. Siz demang, san deng 91 yilga bolaku, siz 80 yilsiz. Ha, shunaqami? Ha, sizdan kichkina yo. O, Ahmet turaring endi. O, nima qilasan? O'rningdan, ey, katta gapirayotgan turish kerak, tur. Ha, aytganday, men 80 yilman-a? 80 yilsiz. Begzod sen ham turar ekansan.